Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hurmatli obunachilar va kanalimiz mehmonlari. Bugun haftaning chorshanba kuni 16 fevral 2022 yil. Bugungi videomizda g'ish apparat bor ekan, traktorga ulanib ishini nigohimiz. Mana buni 2013 da olganman dedingiz-a? 2013 da olib, necha yil ishlatdilar? 5 yil ishlatdilar. Hozir ishchi sostanada. Rabochiy sostanada ekan mana hurmatli obunachilar. Eğer de kimgadir qiziq bo'lsa, telefon raqamini qoldirib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqib, to'liqroq ma'lumotlar olishlaring mumkin. Hozir qo'ldan kelgancha tushuntirib beramiz. Eğer de kimgadir kerak bo'lsa, ishlatib, yurgizdirib, ko'rsatib beriladi ekan. Narxi 12.5 dedingizmi? 12.5 kami bor. 12.5 million kami bor ekan. Mana. Bir kunda necha kishi ishlasa? 6 kishi ishlaydi, 8 metr chiqaradi. Ha, bir kunda 8000 ta ish chiqaradi ekan, 6 kishi ishlaydi ekan. Endi buni balonlarni almashtirib beraman deyapsan? Tayyorlab qo'yaman. Ha, balonlarni almashtirib yoki damlab, yangi olib qo'yganmiz. Ha, yangi olib qo'ygansiz. Balonlarni yangilab beradi ekan, ya'ni dami bordan qo'yib beradi ekan. Holatini ko'rsatib o'tamiz. 12.5 million kami bor. Kelib ko'rasizlar, narxini kelishasizlar. Bitta ishlatib ko'rsatib beradi, ma'qul kelsa olib ketaverasizlar. Bir kunda o'sha 6 ta odam 8000 ta ish qo'yadi ekan. Ishqbozlar bo'lsa aloqaga chiqib ko'rasizlar, adresni eslatib o'tamiz. Farg'ona viloyati Bog'dod tumani qaysi qishloq? Tongatormi? Tongator. Mo'njal Aptabaza 78 mana. Ha, Tongator qishlog'ida Mo'njal Aptabaza 78 da ekan. Mana shunda ishlab chiqarib beradi ekan. Mana xudo xolasa sezon kelyapti, kimdir boshlamoqchi bo'lsa aloqaga chiqib ko'rasizlar. Mana buni Aptabaza ekan. Mana quruvchi do'konni yonida. Shu egasida endi. Aloqaga chiqarsa telefon raqamini qatirib qo'yamiz. 12.5 million kami bor. Ishlarini ham ko'rsatib qo'yik. Mana.